Shohrux aka, учебный центр ga vending apparati o'rnatmoqchiman. Ishni nimadan boshlashim kerak? Birinchi navbatda showroomimizga kelib, o'ziga yoqadigan model tanlab olishingiz kerak. Uni o'rnatish jarayoni qanaqa bo'ladi? Model aniqlashtirib olganingizdan keyin o'zimiz olib borib, hamma narsani ko'rsatib, установка qilib beramiz. Qancha muddatga kafolat berasizlar? Mahsulotimiz uchun 1 yil garantiya beramiz. Undan keyin ham servislarimiz bor. Bo'lib to'lashgachi olsa bo'ladimi? Bo'lib to'lashgan qilib beramiz. Bo'lib to'lashimiz 6 oygacha. Qancha muddatda o'zini oqlaydi? O'zini oqlash muddati 3 ta narsaga bog'liq. Birinchisi keladigan odamlar поток, ikkinchisi qo'yilgan joy, uchinchisi qo'yilgan mahsulot marjasi. Mahsulot xaridi uchun mijozlar qanaqa to'lov qiladi? Apparatlarimiz hamma to'lov usullarini qabul qiladi. Naqd pul, Payme, Click, Uzum va kartalar orqali ham to'lasa bo'ladi. Vending apparatini qaysi mahsulotlar bilan to'ldirsam, ko'proq foyda qilsam bo'ladi? Vending apparatini ko'pincha snack va suvlar bilan to'ldirishadi, lekin bijuteriya, kosmetika, atirga o'xshagan narsalar bilan to'ldirib ko'proq marja olsa bo'ladi. Vending apparati bir oyda necha pullik свет yoqadi? Vending apparatlarimiz oyiga 150 mingdan 250 minggacha свет yoqadi.